Boston shahridagi markaziy stadionda yoshlar o'rtasida shaxmat, mini futbol va futbol bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun o'tkazilgan musobaqaning Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichi yakunlandi. An'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan ushbu musobaqa uyushmagan, kam ta'minlangan va ishsiz yoshlar o'rtasida jismoniy tarbiya va sportni, shuningdek, sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ayniqsa, chekka hududlarda mini futbol va futbolni ommalashtirish iqtidorli sportchilarni aniqlashga xizmat qilmoqda. Aprel oyida start berilgan mazkur musobaqalarda Qoraqalpog'iston Respublikasidagi 452 mahalla yoshlaridan tashkil topgan jamoalar respublika bosqichida o'zaro bellashdilar. Final o'yinlari Boston shahri markaziy o'yingohida o'tkazildi. O'yin oldidan sportchilar va harbiylarning ko'rgazmali chiqishlari namoyish etildi. Final o'yinlarida Qoraqalpog'iston Respublikasi final bosqichiga yo'llanma olgan Nukus shahrining Navroz va Nukus tumanining To'qtov mahallasi yoshlari jamoasi g'oliblik uchun bellashdilar. Murosasiz kechgan uchrashuvda Nukus shahrining yosh futbolchilari g'alaba qozonib, musobaqada g'olib bo'lishdi. Musobaqalar g'oliblari hamda turli nominatsiyalar bo'yicha faollarga Davlat xavfsizlik xizmati Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i tomonidan kubok, medal va tashakkurnomalar, esdalik sovg'alari topshirildi. Dastlab imkoniyati cheklangan yoshlar o'rtasida o'tkazilgan shaxmat musobaqalari g'oliblariga mukofotlar topshirildi. Sportning mini futbol sport turi bo'yicha qizlar o'rtasida o'tkazilgan musobaqaning g'oliblariga Davlat xavfsizlik xizmati kubogi va esdalik sovg'alari topshirildi. Taqdirlash marosimida yigitlar o'rtasida sportning mini futbol va futbol turi bo'yicha 1-, 2- va 3-chi o'rinni egallagan jamoalarga ham kubok va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Bugungi bizlar Nukus qalasining atnan o'ynadik. Nukus qalasi Navroz mahallasining atnan chempion bo'ldik. Bu чемпионлығымыз менен хамме балаларды шын жүрегімнен құттықтаймын. Бұл чемпионлық аңсат болған жоқ біздерге. Өзіне жараса қиыншылықтар болды. Әр бір басқышта балалармен теңдей әрекет қылдық. Не қылды мен хамме жігіттерге оң болсын жеңістер. Хаммеге шын жүрегімнен құттықтаймын. Енді Ташкент қаласында болып өтетін Өзбекстан біріншілігінде Құдай қаласа Қарақалпақстанның атынан жақсы қатынасып чемпион боламыз деген үміттемін. Чемпион боламыз Құдай қаласа, бұған бар күшімізбенен әрекет етеміз. Тадбір якунида эстрада юлдызлары иштирокида гала-концерт болып өтті.